Yo, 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 yo. Ona, opam kelyapti jiyanlar bilan, ko'pchilik hamma. Jiyanlaring bilan qo'shilaring. Hormanglar. Ulgurmadik. Hujumga! Qayt, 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 qayt. Qozonga tegma qo'ling bilan. Seni yaxshi ko'radi-da, shunga shunaqa o'ynaydi. E, suvda o'ynama, men qattiq qo'l tog'aman, tushundingmi? Agar bir jahlim Ah, jiminglar. E, telefonim joyiga qo'y. Telefoningiz boshidan qolsin. Nilufar, chiq, yordam ber. Aka, menga ham oson emas, tushuning. To'xta, to'xta, buni qaydan olding buni? O kapelnitsa olayotgandim, olib ketdi u, ketirib ber. E, qo'shni, qanisiz? Ketmon zo'rib keldim. Qo'shni amaki. Ya, bolajonlar. E, qo'shni bekor bugun kelingizlar, jiyanlarim kelgan uyga. Nimaga bolajonlar, yaxshi-ku? Yur, yur, ketmon qani? Bir ikki uch deyman, qochamiz, hayma. Kelishdik. Bir ikki uch. Давай, давай, ketdik, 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 ketdik. Qizim qayerdasan? Ukalaringni dabdalasi chiqdi. Ona, men ishonch do'konidaman. Bu yerda 30 dekabrgacha istalgan mahsulotni xarid qilsangiz, xaridingiz summasi 3 million so'mgacha bo'lsa, bitta sovg'a. 3 million so'mdan yuqori bo'lsa-chi? Unaqada ikkita sovg'a berishar ekan. Bo'lmasa menga ham ol, lekin tez qayt. Xo'p, ona. Yana kim to'polon qilsa, shunaqa yopishtirib qo'yaman. E, bu yomon, hamma joying og'riydi, yo'qdi. Ona, ukalarim yaxshi o'tiringlar. Xayr. Sog' bo'l, sog' bo'l, mayli, ha. E, o'rtancham qani?